Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli podpishchilar. Vau, samolyot buyerdan juda yaqin o'tar ekan. Так, продолжаем дальше. Akamlar chaqirdi, Fayzobod mahallasidan mana eski antennaga o'zimizni brend nerjevekadan qo'yganmiz. Телебашня учкору отты, озбызды, мына аштыдан кечип. Так, ыштап карап. Хаммасы зор. Ыштап. И бияка. Antennalarni Instagramdan ko'rib, mana shu antennadan qo'yib berman deb akam chaqirdi. Ikkita televizorga montaj qilgan ekanlar, mana bu yerda. Zalini tarab tashadik, suv pul kirmasligi uchun. Bittasi bu tarafga tortgan ekan, bittasi bu tarafga tortgan ekan. Ikkita tochka ekan, hozir bitta televizor qo'yib berdim. Tinch mahalla ekan. Yigirma to'rt, yetti без выходных. 94666 81 88. Nerjevka antennalarda. Сау болыңыз. Спасибо за внимание.